Olib borib qo'y. Mana. Ha. Vo! Yeah. Qanisan? Qanisan? O'tgin. Ma. Ma! Ma! Haromi. Ma, menga sen kulich otadigan. Qochma. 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 Hech qachon ishonmagin menga, tushundingmi? Seni yeyman endi. Seni yeyman. Kelarmikin? Yo'qol. Uchishni bilmaysan ekan. O'rganasan. Ey, men бабуля ni uyga qaytaring. Sog'indim бабуля ni. Бабуля ni sog'in. Mana shudanmi o'zi? Qani? Bu qayer? Бабуль! Бабуля! Бабуля! Men sizga zo'r narsa olib keldim. Assalom. Qoch endi. Qoch. Ko'r qarab turadi, yomon bo'ladi. Tepalamadi bu. Qayerga ketyapsiz? Hoppa. Ana, ana, бабуля ketdi. Бабуля! Oyog'ingiz tayoq qarab yursangiz o'lasizmi? O, ati qilmadim. Ati qilmadim men. Kelma, yonimga kelma. Yonimga kelma. Kelma, kuchayib ketganman. Kelma dedim. Kelma, kuchayib ketganman dedim-ku. Sen I Бабуля? Tishingiz tushib ketdi uzr. Sen men yonimga kelma dedim-ku. Yotishni qaranglar. Turganingizda tishingizni og'zingizga savolashsa, uzr lekin. Uzr, ming bora. Nima qilmadim-ku men. To'g'rimi? Turibdi, qoch endi. Endi qoch. Yomon qiladi. Og'zingga solaman man uni. Kakani og'zingga solaman. Ishon. Ya. Xo'p, mana shu tinib tinchimagan, tinch turolmaydigan mushuk yana sizlar bilan o'tgan safar garajga borib, Qoratepada asablarini buzib, bir sochlarini olib maza qilib keluvdik. Endi bugun kelinglar, qassobxonaga boramiz. Qassobxonada nima bor, ko'rib olamiz. Давай. O, assalom, kal. Bunisi kal-ku. Ey, SMS yozaverma, yo'qol. Hey, bu mushuk uchun bu вообще orzusidagi joy-ku. Assalom. Kal namuncha xunuk bu. Trollga o'xshaydi bu. Ay, nimalar bor? Ya. Sasiyot, o'lyapti mana u. Ey. Yig'ishtirsang o'lasanmi, ey? I. I, ha yo'qol, nima, nima men yig'ishtirishim kerak? Bu nima? O'g'irlaylikmi? Pullarni o'g'irlaylikmi? Bilmaydi-ku. 100 dollar. Ol. 20 joyiga qo'y. 100 yetadi, 100 yetadi. Sal insof bilan, o'g'ri bo'l, insof bilan bo'l. Qayerga bekitay, ha? Hop, hop, hop. Uy, asosiyman-ku men. Mana bunaqa qilib men devorlarda yurar ekanman. O! Men-ku bu. 100 ni bekitish kerak. 100 ni bekitamiz. 100 dollarni ha qo'ysak bo'ladi. Bu yerdan hech kim topolmaydi, mana shu yerga to'playmiz. 100 mana shu yerda turib tursin. O'g'ri bo'l, insof bilan bo'l, to'g'ri. Lekin bu qaramay tursa 20 ni ol. Bilmaydi-ku. Eshitaman, sezmaydi. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu kal. Meni ya? Meni 120 dollar. Давай, qolganini ham ol. Sezmaydi bu. Sezmaydi. Kal. Troll. Am kallani qara, tuxum kalla. Лысый вообще. Qaramay tursa, давай, qolganini olamiz. Aha, ha, degan qo'shiqlarda aytib, malohat menga bermaguncha rohat. Ketdi, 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 qolganini ol. 10 ol. Hop, 5 uchun. Sen uchun qaytib kelaman hozir. Qolganini ol. 130 dollar bo'ldi. Yomon emas. Biznes qil. Biznes qil, o'zingga ham qil, menga ham qil. Go'sht yemaymanmi? Men go'sht yemayman. Shunaqa mushuklardanman, men go'sht yemasdan ham yashayveraman. Balo deyapsan. Go'shtsiz yashab bo'ladimi? O'g'ri mushuk bu yog'i. Hey. Pullarim ko'payadi meni. Hamma pulini yo'qot. 135 dollar. Tamom. Xonavayron qilaman bu kalni men. Menga hech nima qilmadi, lekin зато o'zbekman u. O'zbekman u. O'g'ri bo'l, inson bilan bo'l, to'g'ri. Lekin bu qaramay tursa 20 ol. Bilmaydi-ku. Eshitaman, sezmaydi. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu kal. Meni ya? Meni 120 dollar. Давай, qolganini ham ol. Sezmaydi bu. Sezmaydi. Kal. Troll. Oğlum, kallani qara, tuxum kalla. Лысый вообще. Qaramay tursa, давай, qolganini olamiz. Aha, ha, degan qo'shiqlarda aytib, malohat menga bermaguncha rohat. Ketdi, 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 qolganini ol. 10 ol. Hop, 5 uchun. Sen uchun qaytib kelaman hozir. Qolganini ol. 130 dollar bo'ldi. Yomon emas. Biznes qil. Biznes qil, o'zingga ham qil, menga ham qil, uka. Go'sht yemayman men. Men go'sht yemayman. Shunaqa mushuklardanman, men go'sht yemasdan ham yashayveraman. Balo deyapsan. Go'shtsiz yashab bo'ladimi? O'g'ri mushuk bu yog'i. Hey. Pullarim ko'payadi meni. Hamma pulini yo'qot. 135 dollar. Tamom. Xonavayron qilaman bu kalni men. Menga hech nima qilmadi, lekin зато o'zbekman u. O'zbekman u.